qarag'andaning shahar kasalxonasi davlat va xususiy hamkorlik dasturi doirasida kompyuter tomografiya bilan ta'minlandi bunga jami ikki yuz yetmish million tanga sarflandi ushbu tomografiyalar shahardagi kasalxonalarning apparatlaridan eng zamonaviysi bo'lib hisoblanadi bu yurak qon tomirlari kasalliklarini samarali aniqlab beradi

будет пересылаться по интернету изображение заманбап технологияның жардамында эми көп ооруларды байкоого болот Андай изилдөө маалындагы көрүнүштөрдү сүрөт сыяктуу чагылдырып чыгарып берет буга чейин бизде мындай жабдыктар болбогондуктан бир топ кыйындыктар жаралчу эми болсо баары өз жолуна түшөт деп үмүттөнөбүз kasalxona rahbari joriy yili yangi tibbiy uskunalarni olib kelish uchun ikki yuz oltmish million so'mlik shartnomaga imzo chekdi bu davlat da ham davlat xususiy dasturi doirasida olib borildi birinchi raqamli shahar kasalxonasi shartnoma tuzilgandan beri o'n bitta yangi uskuna bilan ta'minlandi ularning orasida reanimatsiya bo'limi uchun rentgen aniqlash uskunalari ham bor ta'kidlab o'tsak ushbu kasalxona meditsina akademiyasining klinikalik bazasi bo'lib hisoblanadi